Eyyub aleyhisselam. Eyyub aleyhisselamning payg'ambar ekanligi Qur'oni Karimda zikr etilgan. Eyyub nihoyatda taqvodor, beva bechoralarga o'ta mehribon, yetim yesirlarga doimo yordam berib, mehmonlar hurmatini joyiga qo'yadigan kishi edi. Rivoyat qilinishicha, Eyyub alayhissalom yer mulk, chorva egasi, xullas yetarli darajada boy, serfarzand, har tomonlama o'ziga to'q inson edi. Parvardigor ana shunday kishini payg'ambarlikka ko'tarish uchun sinov tariqasida uni mol-u dunyosidan, ahlu ayol va farzandlaridan judo qilib, o'zini og'ir xastalikka mubtalo etdi. Eyyub bu judolik va dardlarga sabr qilib, bularning barchasini Allohdan deb faqat yaratgandan madad so'radi. Qur'oni Karimda aytilishicha, Eyyub alayhissalom o'ziga og'ir xastalik yetganini arz qilib, Alloh taolodan shifo umidida duo qilgani bayon etilgan. Lekin bu qanday kasallik ekani haqida aniq ma'lumot yo'q. Ana shunday oyatlardan biridan Haq subhanahu va taolo payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga xitob qilib bunday deydi: Ey Muhammad, Eyyubni eslang. U o'z parvardigoriga: Menga qattiq xastalik yetdi, ahlim ham halok bo'ldim. Sen eng mehribon zotsan, menga ofiyat bergin, deb nido qildi. Va unga ahlini avvaldagidan 2 barobar ortiq qilib berdik. Bu bizni tomondan mehribonlik va bizga ibodat qilguvchilarga eslatma edi. Anbiyo surasi 83-84 oyatlar. Rivoyatlardan Eyyub alayhissalom og'ir dardga chalingani, hatto atrofiga odamlar kelmay qo'ygani, faqatgina sadoqatli xotinigina to oxirgi damga qadar uni parvarish qilgani, odamlar uyida xizmat qilib, Eyyubga yegulik taom topgani aytiladi. Ana shunday rivoyatlardan biridan Eyyub uzun bo'yli, nihoyatda kelishgan kishi bo'lgan. Uning hisobsiz chorva mollari bo'lib, xayru ehson qilishni yaxshi ko'rgan. Doimo mehmon va musofirlarning hurmatini joyiga qo'ygan. Shu bilan birga Allohning ibodatini tark qilmagan. Har doim shukrona aytib yurgan. Eyyubning shu qadar boylik egasi bo'la turib, Allohga biron gunoh ish qilmaganidan shaytoni la'in qattiq kuyunar edi. Chunki boshqa boylar har qadamda Allohga osiylik qilishardi. Alloh taolo Eyyub alayhissalomdan rozi bo'lib, farishtalar unga salovatlar aytayotganini bilgan shayton hasad qilib: Ilohi, bu Eyyub sening bergan ne'matlaring, mol-u mulking va salomat qilib qo'yganing uchungina senga ibodat qilib, hamdu sano aytib turibdi. Men kafillik berurmanki, agarda sen uning mol-u dunyosini ketkazib imtihon qilsang, albatta u kufrga ketib seni unutadi, dedi. Alloh shaytonga Eyyubni mol-u dunyosi va ixtiyorini senga topshirdim. Sen imtihon qilib ko'rguncha aytganingga yurarmikan, dedi. Shayton o'z zurriyotlari huzuriga kelib, bo'lgan voqeani bayon qildi. Eyyubni sinab ko'rish uchun birgalikda chora izlay boshlashdi. Maslahatlashib, ishni Eyyubning tuyalarini yo'q qilishdan boshlashga kelishdilar. Eyyubning
barcha tuyalari va cho'ponlarini halokatga uchratgach, shayton cho'pon suratida Ayyubning huzuriga keldi. Bu paytda Ayyub alayhissalom ibodat bilan mashg'ul edi. Shayton: "Ey Ayyub, sen ibodat qilayotgan Parvardigoring senga ne kulfatlar keltirganini bilasanmi? Axir sening barcha tuyalaringni cho'ponlaring bilan birga yondirib halok etdik-ku", dedi. Ayyub alayhissalom: "Bularning barchasini bergan Parvardigorning o'zi bergan edi, yana o'zi olibdi. Buning uchun Allohga shukr qilurman. Chunki men ham bir kuni bu dunyodan o'taman", deb javob qildi. Shayton yana: "Bir soat ichida o't kelib, barcha tuyalaringni kuydirib halok qildim. Buni ko'rgan xaloyiq, agarda Ayyub ibodat qilayotgan Parvardigori qodir bo'lganda, o'zining payg'ambari Ayyubning tuyalaridan ushbu baloni qaytargan bo'lar edi", dedilar. Ba'zilar esa: "Ayyubdan Parvardigori norozi bo'lgani sababli do'stlarini kuyuntirib, dushmanlarini suyuntirish uchun bu kulfatni yetkazdi", demoqdalar, deb Ayyubni yo'ldan urishga harakat qildi. Ayyub alayhissalom: "Allohning berganiga va qaytib olganiga men roziman. Unga shukr aytaman. Chunki men yalang'och holda tug'ildim. Qabrga ham yalang'och kirurman. Mahshar kunida yana yalang'och holda tururman. Mo'min kishi bu o'tkinchi dunyoda Allohning berganiga suyunmagay, olganiga kuyunmagay", deb javob qaytardi. Bu javoblardan so'ng shayton noumid bo'lib qaytdi va o'z zurriyotlariga bo'lgan voqeani aytib, yana maslahatga tutindilar. Endi Ayyubning barcha chorva mollarini halok qilishga kelishdilar. Rejasi amalga oshgach, shayton yana cho'pon suratida Ayyub alayhissalom huzuriga keldi. Ko'rdiki, u zot yana ibodat bilan mashg'ul. Avvaldagidek fitna qilmoqchi bo'luvdi, Ayyubdan xuddi avvaldagidek javoblar oldi. Yana noumid bo'lib o'z jamoasiga qaytdi. Endi Ayyubning ekinzorlarini yo'qotishga qaror qildilar. Shayton yana Ayyub ibodat qilib turgan yerga kelib ig'vo qilmoqchi bo'ldi. Ayyub alayhissalom bu gal ham avvalgidek javob qaytardi. Shayton Ayyubning barcha molu mulkini halokatga uchratib, biron narsasini qoldirmadi. Ayyub molu dunyosi ketganiga hech qayg'urmay, shukru hamd aytib, qazoga rozi bo'lib sabr qilaverdi. Shayton bu holni ko'rgach: "Parvardigoro, bu Ayyub o'zi va farzandlari sog'-salomat bo'lgani uchun yetgan musibatlarga parvo qilmayapti. Chunki sog'-salomat bo'lsam, mol-u dunyo topiladi", degan o'yda. "Endi menga Ayyubning farzandlarini ixtiyorini bergin", dedi. Farzandlari halok bo'lganda ham Ayyub alayhissalom avvaldagidek sabru qanoat bilan Parvardigoriga o'z shukrini izhor etaverdi. Shaytoni layin yana xitob qildim: "Parvardigor, Ayyubning badani sog'-salomat bo'lgani uchun farzandi va moli dunyosi halok bo'lganiga qayg'urmayapti. Chunki yana farzand va moli dunyolik bo'lurman degan umidi bor. Endi meni uning badaniga ixtiyorli qilgin kim, albatta kafolat beramanki, jasadida xastalik paydo bo'lsa, kufrona ne'mat qilib seni unutishi muqarrardir." Alloh taolo shaytonga: "Uning jasadiga ta'sir qilishingga ixtiyor berurman. Lekin uning tiliga va qalbiga
zarracha zarar yetkazmaysan, dedi. Alloh taolo shaytonga shuncha erk berib, Ayyub alayhissalomni imtihon qilishining hikmati, Ayyub alayhissalomning sabr toqati bilan savoblari necha barobar ortib, qiyomat kuniga qadar bandalar undan ibrat olib, sabr qilsinlar degan maqsadda edi. Ayyub alayhissalom: Allohning berganiga va qaytib olganiga men roziman. Unga shukr aytaman. Chunki men yalang'och holda tug'ildim. Qabrga ham yalang'och kirurman. Mahshar kunida yana yalang'och holda tururman. Mo'min kishi bu o'tkinchi dunyoda Allohning berganiga suyunmagay, olganiga kuyunmagay, deb javob qaytardi. Bu javoblardan so'ng shayton noumid bo'lib qaytdi va o'z zurriyotlariga bo'lgan voqeani aytib, yana maslahatga tutindilar. Endi Ayyubning barcha chorva mollarini halok qilishga kelishdilar. Rejasi amalga oshgach, shayton yana cho'pon suratida Ayyub alayhissalom huzuriga keldi. Ko'rdiki, u zot yana ibodat bilan mashg'ul. Avvaldagidek fitna qilmoqchi bo'luvdi, Ayyubdan xuddi avvaldagidek javoblar oldi. Yana noumid bo'lib o'z jamoasiga qaytdi. Endi Ayyubning ekinzorlarini yo'qotishga qaror qildilar. Shayton yana Ayyub ibodat qilib turgan yerga kelib ig'vo qilmoqchi bo'ldi. Ayyub alayhissalom bu gal ham avvalgidek javob qaytardi. Shayton Ayyubning barcha mol-u mulkini halokatga uchratib, biron narsasini qoldirmadi. Ayyub mol-u dunyosi ketganiga hech qayg'urmay, shukru hamd aytib, qazoga rozi bo'lib sabr qilaverdi. Shayton bu holni ko'rgach, Parvardigoro, bu Ayyub o'zi va farzandlari sog'-salomat bo'lgani uchun yetgan musibatlarga parvo qilmayapti. Chunki sog'-salomat bo'lsam, mol-u dunyo topiladi degan o'yda. Endi menga Ayyubning farzandlarini ixtiyorini bergin, dedi. Farzandlari halok bo'lganda ham Ayyub alayhissalom avvaldagidek sabru qanoat bilan Parvardigoriga o'z shukrini izhor etaverdi. Shaytona layin yana xitob qildim: Parvardigor, Ayyubning badani sog'-salomat bo'lgani uchun farzandi va moli dunyosi halok bo'lganiga qayg'urmayapti. Chunki yana farzand va mol-u dunyolik bo'lurman degan umidi bor. Endi meni uning badaniga ixtiyorli qilgin kim, albatta kafolat beramanki, jasadida xastalik paydo bo'lsa, kufrona ne'mat qilib seni unutishi muqarrardir. Alloh taolo shaytonga uning jasadiga ta'sir qilishingga ixtiyor berurman. Lekin uning tiliga va qalbiga zarracha zarar yetkazmaysan, dedi. Alloh taolo shaytonga shuncha erk berib, Ayyub alayhissalomni imtihon qilishining hikmati, Ayyub alayhissalomning sabr toqati bilan savoblari necha barobar ortib, qiyomat kuniga qadar bandalar undan ibrat olib sabr qilsinlar degan maqsadda edi. Shunday qilib, shayton layin ibodatga mashg'ul bo'lib turgan Ayyub alayhissalom huzuriga kelib, uni bir dardga mubtalo etdiki, uning badanlari qizib narsa toshdi. Uni qashish oqibatida butun a'zolarining terilari shilinib, yoqimsiz ko'rinishga kelib,
hid chiqa boshladi. Faqatgina xotinim Yusuf payg'ambarning qizi Rahimagina Ayubning holidan xabar olib turdi. Rahima barcha holatlarda sabr etib, unga taom keltirar, Ayub bilan birga Allohga hamdu sano aytar edi. Shuncha xastalik holatida ham Ayub alayhissalomning tili aslo Xudoning zikridan to'xtamadi. Bu holdan nihoyatda darg'azab bo'lgan shayton o'z zurriyotlarini yig'ib, qanday qilib Ayubni yo'ldan chiqarish mumkinligi haqida maslahat qildi. Shaytonning yaqinlari unga Odam atoni ig'vo qilishda xotini Havvo orqali uni yo'ldan ozdirgan eding. Ayubni ham xotinini vasvasa qilding. Shoyat xotini sababidan unga o'z ta'siringni o'tkazsang. Chunki u o'z xotini irodasiga qarshi bora olmas. Zero uning oldiga xotinidan boshqa hech kim bormaydi. U xotini yordamiga nihoyatda muhtoj bo'lganidan uning fitnasiga ergashishi mumkin, dedilar. Shayton bu fikrni ma'qullab, Ayubning xotini Rahima tomonga otlandi. Notanish kishi suratida uning huzuriga kelib, vasvasa qilib, mulk-mulkchilikni, mol-u dunyoni, farzandlarini, Ayubni nihoyatda kelishgan odam bo'lganini eslatib, hozirda Ayub nihoyatda og'ir ahvolda ekanini va bu xastalikdan aslo tuzalmasligini aytdi. Rahima bu gaplarga chiday olmay faryod ko'tardi. Ayub xotinidan bo'lgan voqeani eshitgach, senga bundayin fitna qilgan shayton layindur. Avvalgi boylik, mol-u dunyo, farzandlarni bizga kim bergan edi, dedi. Rahima, Alloh bergan edi, dedi. Ayub aytdi, farovonchilikda biz necha yil birga umr ko'rdik? 80 yil, dedi Rahima. Kasal bo'lib bu baloga uchraganimga necha yil bo'ldi? 7 yil, dedi Rahima. Sen parvardigoringga insof ila amal qilmading. U bizga 80 yil birga rohat farog'atda yashashimizni muyassar etdi. Endi 80 yil qiyin ahvolda yashashga mubtalo etsa nima qilarding, deb Ayub Alloh taologa sajda qilib tazarru ila parvardigora, menga og'ir xastalik yetdi. Sen o'zing rahimli zotsan, deb duo qildi. Shu vaqt boshingni ko'tar, duoing qabul bo'ldi. Oyog'ingni yerga urgin, suv chiqur, degan xitob bo'ldi. Ayub oyog'i bilan yerni tepgan edi, chashma paydo bo'ldi. Uning suvida g'usl qilgan edi, barcha kasalliklari ketib, sog'ayib, avvalgi holatidan ham ko'rkamroq suratga kirdi. Rivoyat qilinishicha, Alloh taolo avvali vafot etgan farzandlarini barchasini qayta tirgazgan va yana shuncha farzand bergan. Ayub alayhissalom 93 yil umr ko'rib vafot etdi.